üçün turmuş çıkasız, niyetiz var mı? Allah'ın aytgan kuni peshonaga yozilgani. Yaxshi insan o'zini xohlagandek insan uchrasa chiqaman. Sizni juda yaxshi ko'raman. So'rab kelayotganlar ko'p, so'rashyapti, lekin bilmadim. Nimadan baribir qandaydir juda ehtiyotkor bo'lib qolarkan ayol kishi. İnşallah. Eğer şu vaxtli qiladigan insan uchrasa, ko'zim yetsa, şu insan bilan vaxtli bo'lishimga, o şu insan, mani taqdirimdagi insonligini his qilsam, va u bilan vaxtli bo'lishimni his qilsam, xarakter yo'qsa, boshqa endi nima deydi? Taqdir bo'lsa, turmushga chiqaman.